O'zbekistonda harorat 25 darajaga ko'tariladi. Assalomu alaykum, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. O'zbekistonda hafta davomida harorat 25 darajaga ko'tarilishi kutilmoqda. Bu haqda O'zgidromet xabar berdi. Prognozlarga ko'ra 17-18 fevral kunlari O'zbekiston bo'yicha ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Faqat shimoliy g'arbiy hududlarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat asosan 15-20 daraja iliq, respublikaning ayrim joylarida tuman tushishi mumkin. 18-20 fevralda respublika hududi bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduz kunlari havo harorati 20-25 iliqqacha isiydi. Kechalari harorat 7-12 daraja iliq atrofida bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida 18 fevral kunlari vaqti bilan yomg'ir va qor yog'adi. Sel, suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'larda qor ko'chish xavfi bor. Toshkentda 17 fevral kechasi va ertalab yomg'ir yog'adi. Tuman tushishi mumkin. Kunduzi yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 15-20 daraja iliq. 18-20 fevralda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat asosan kechalari 9-12 daraja iliq, kunduzi 22-25 daraja iliq bo'ladi.